Assalomu alaykum, uzum ishqibozlari. Mana uzumni navi, bu esimda yo'q, chilgimi yo rasali sidiradigan payt kelibdida, shunga yana bir bora o'tkazib qo'yamiz. Mana o'mag'irlari tushib ketadida, mana o'zi saralandi. Bular ham o'tishi mana. Qarang, mana. Ko'p siltib qo'yamiz. Saralanib qolyapti mana. Ko'p sidirib qo'yaveramiz nomiga. Bearmon anaqa to'kilyapti, yaxshi. Xillanyapti. Maydalar to'kilyapti mana. Bari shunaqa sidiradigan, siltiydigan payt kelib qolibdi uzumlarni. Qarang, solganni jonivorni. Yaxshi. Salomat bo'lasizlar hammanglar. Bunisi mana haligi yomg'irdan keyin rosa saralanib qolibdi Mercedes uzumi. Yomg'ir zo'r ta'sir qilibdi, o'zlari sidirib yuboribdi. Salomat bo'linglar.